Yangi kiyimda qizlarga yoqqanimdan ko'ra, eski kiyimda ota-onam boqsam bo'lmaymi? Лайк, поделиться o'zbekcha, блядь. Mahmud aka, qiyofadoshingizni topdim. Bo'lmaydimi? Bo'lmaymi? Tushunyapsizlarmi buni ma'nosini? Tirik kartoshka. Endi uzoqroq ushla, kallang sig'mayapti. Bu kim edi bu endi? Bu kim bu? Tochkan xo'jayinimi bu? Qachondan qilib berding, gandon to'qinga qo'tog'im bilan? Ari bilan jangda mag'lub bo'libdi. Ey, ko't o'lganim yo'q hali man. Hali man o'lganim yo'q. Man o'zbekman bile. Man o'zbek. Yangi kiyim bilan ham uncha-muncha qizga yoqmasang kerak. Xudoga soldim, короче. Shunchaki kulib qo'ydim. Ya, uka, tushording. Kulmayman deyman lekin. Akam yutuvdi, yangisiga kirma deb. Ye ye ye. Ye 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 ye. Kartoshka kalla. O, assalomu alaykum, bratim, qandaysiz? O'g'la, bir like payk bosmaysizlarmi? Qo'tog'imga o'xshab qarab o'tirmanglar. Sikdim naq uchiraman efir og'ziyasizki. Hech kim bir gulam tashamaydi, naq qo'toq bir like ham bosmaydi.